Insonga bo'lgan e'tibor birinchi o'rinda bolaga bo'lgan e'tibordan boshlanadi. Sababi bolalarning barcha huquqlari muhimdir. Ularning birini boshqasidan muhimroq deb ayta olmaymiz. Barcha bolalar barcha huquqlarga ega bo'lishlari kerak. Xo'sh, butun dunyoda bolalar huquqlari buzilish holatlari kuzatilayotgan davrda O'zbekistonda bu holatga chek qo'yish bo'yicha qanday chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda degan savol barchani o'ylantirishi mumkin. 2024 yil 14 noyabrda bolalarni zo'ravonlikning barcha shakllaridan himoya qilish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasining 996 sonli qonuni qabul qilindi. Qonunga ko'ra quyidagilar bolalarga nisbatan zo'ravonlikning shakllaridir: jismoniy zo'ravonlik, jinsiy zo'ravonlik, ruhiy zo'ravonlik, g'amxo'rlik ko'rsatmaslik, ta'qib etish. Aslini olganda, bolalarga nisbatan zo'ravonlikning barcha shakllari taqiqlanadi hamda qonun bilan ta'qib qilinadi. Qonunga muvofiq bolalarni zo'ravonlikning barcha shakllaridan himoya qilish bo'yicha yakka tartibdagi chora-tadbirlar belgilanib, jumladan zo'ravonlikdan jabrlanganlarga himoya orderi berish tartibi yo'lga qo'yilmoqda. Shunga ko'ra, himoya orderi ichki ishlar organlari tomonidan beriladi va zo'ravonlikdan jabrlanuvchiga yoki uning qonuniy vakiliga vakolatli davlat organi ishtirokida topshiriladi. Himoya orderi 30 kun muddatgacha beriladi va rasmiylashtirilgan paytdan e'tiboran kuchga kiradi. Mazkur qonunning 3-chi moddasiga ko'ra, bolaning hayotiga, sog'lig'iga, jinsiy daxlsizligiga, shaniga, qadr-qimmatiga hamda qonun bilan himoya qilinadigan boshqa huquqlari va erkinliklariga tajovuz qiladigan jismoniy yoki ruhiy azob yetkazayotgan yoki yetkazishi mumkin bo'lgan hamda asosiy ehtiyojlariga zid bo'lgan, shu jumladan telekommunikatsiya tarmoqlaridan va internet, butun jahon axborot tarmog'idan foydalangan holda amalga oshiriladigan, qasddan sodir etiladigan harakat bolalarga nisbatan zo'ravonlik deb e'tirof etiladi. Albatta, bu bolalar huquqlarini himoya qilish uchun joriy qilingan qonunning kichik bir qismi. Davlat bolalarni zo'ravonlikning barcha shakllaridan himoya qilish uchun tegishli huquqiy, ma'muriy, ijtimoiy, iqtisodiy va boshqa choralarni ko'radi. Shu jumladan bolani va uning oilasini qo'llab-quvvatlaydi hamda bolalarga nisbatan va bolalar o'rtasidagi zo'ravonlikning barcha shakllarini aniqlash hamda ularning oldini olish, bolalarga nisbatan zo'ravonlik hollari to'g'risida xabardor qilish, ushbu faktlarni tekshirish, aybdor shaxslarning javobgarlikka tortilishi muqarrarligini ta'minlash, zo'ravonlikdan jabrlanuvchilarni reabilitatsiya qilish va uning huquqlarini tiklash hamda ularda ijtimoiy moslashish uchun zarur bo'lgan samarali mexanizmlarni yaratishi belgilangan. Mazkur qonun rasmiy e'lon qilingan kundan e'tiboran 6 oy o'tgach, ya'ni 2025 yilning 15 may kunidan kuchga kiradi. Xulosa qilib aytganda, bolalar huquqlarini himoya qilish, dunyoda bolalarning yashash imkoniyatlariga, baxtli bolalikka ega bo'lishlariga va o'z mamlakatining to'la-to'kis va xotirjam fuqarosi bo'lib o'sishlariga qaratishdir. Shuningdek, ulg'ayib kelayotgan yosh avlodning kelajakda ma'nan boy, jismonan sog'lom va axloqan pok bo'lib voyaga yetkazishlarini ta'minlash ko'zda tutilgan.